funksiya berilgan f x teng yetti k kvadrat minus ikki x taqsim o'n x plyus besh x minus cheksizlikka intilganida fx xning limiti qanday bo'ladi yoki f x ning limitini toping ya'ni mana bu yerda qavsga olib yozib qo'ysak yana ham tushunarliroq bo'ladi de. demak x minus cheksizga intilyapti mana bu funksiyadagi xlarning qiymati minus minus katta sonlar ya'ni moduli katta bo'lgan manfiy sonlarni qo'yib borganimizda funksiyaning qiymati qanday songa intiladi yoki funksiyaning limiti qanday bo'ladi buni ikki xil usulda topish mumkin birinchisi biz surat va mahrajdagi ifodalarning har bir hadini mahrajdagi ifodaning eng katta darajali o'zgaruvchisiga bo'lib chiqamiz ya'ni mana bunday qaytadan yozaman mana bu yerga fx teng fx teng mana kasr chizig'i yetti x kvadrat minus ikki x bu suratda edi va mahrajda o'n besh k plyus besh edi mahrajdagi ifoda mana bu uning eng katta darajali o'zgaruvchisi mana bu x ning o'zi hisoblanadi chunki boshqa bir yuqoriroq darajadagi x kvadrat yoki x kublar yo'q x ning o'zi ana shuning uchun biz yuqoridagi va pastdagi ifodani ya'ni surat va mahrajdagi ifodalarni biz bir taqsim ik ga ko'paytiramiz ya'ni x larga bo'lib chiqamiz degani ikkalasi ham teng kuchli davom ettirsak barobar kasr chizig'i 7x kvadratni 1 taqsim ga ko'paytirsak 7x ning o'zi qoladi qisqarib ketadi bitta x bilan x. minus 2x ni 1 taqsim ga ko'paytirsak 2 hosil bo'ladi mahrajda 15x ni 1 taqsim ga ko'paytirganimizda 15 ning o'zi hosil bo'ladi va plus 5 ni 1 taqsim ga ko'paytirganimizda 5 taqsim ik hosil bo'ladi ana endi mana bu ifodaga yaxshilab e'tibor beramiz mana shu yerdan biz misolimizning javobini keltirib chiqarishimiz mumkin bo'ladi demak mana bunga e'tibor beramiz X ning o'rniga hozir mana suratda deylik X ning o'rniga minus cheksizlikka intiladigan ya'ni moduli juda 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 katta bo'lgan trillion yoki google yoki boshqa boshqa sonlarni qo'yganimizda faqat manfiy bo'lish kerak 7 ko'paytirilgan x ning qiymati ham minus cheksizlikka intiladi ya'ni 7 ni minus cheksizlikka ko'paytirganimizda juda katta manfiy sonlarga ko'paytirganimizda yana juda katta manfiy sonlar hosil bo'laveradi endi undan hosil bo'lgan juda katta manfiy sondan 2 ni ayirganimizda ham baribir juda katta manfiy son hosil bo'laveradi ana endi mana bu yerda 5 ni juda juda katta manfiy songa bo'lganimizda shu minus milliard minus trillion va hokazolarga nollari ko'p bo'lgan manfiy sonlarga bo'lib yuborganimizda mana buning qiymati nol bo'ladi ana endi suratda minus cheksizlik juda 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 katta moduli katta bo'lgan manfiy son mahrajda esa o'n beshning o'zi qoldi umumiy holatda demak mana bunday yetti x minus ikki bu minus cheksizlik 5 taqsim ks mana bu plyus kerak emas 0 minus cheksizlikni ya'ni juda juda katta bo'lgan moduli katta bo'lgan manfiy sonni 15 ga bo'lganimizda ham baribir biz juda juda katta manfiy songa ega bo'laveramiz demak mana bu funksiyada x ning qiymati minus cheksizlikka intilganida funksiyaning qiymati ham minus cheksizlikka intilar ekan buni boshqa bir yo'li bor usuli bor x xsning mana bunday yozamiz x xsning juda katta qiymatlarida juda juda katta qiymatlarida ya'ni moduli katta bo'lgan qiymatlar nazarda tutilyapti juda katta qiymatlari uchun deymiz ixtiyoriy funksiyada de. deylik mana bu ko'rinishdagi funksiyamizda x ning juda juda katta qiymatlari uchun ya'ni moduli cheksizlikka qarab intiladigan qiymatlari uchun biz surat va mahrajdagi eng katta darajali hadlarning o'zinigina olishimiz mumkin ya'ni mana bunday bo'ladi endi bizning mana bu funksiyamizning ko'rinishi fx taqriban teng bo'ladi uning qiymati suratdagi eng katta darajali had 7 x kvadratning o'zi 7 x kvadrat, kvadrat taqsim mahrajda eng katta darajali hat bu 15x. X getse, x 15 x endi surat va mahrajlardagi kslar qisqarib ketsa 7 x taqsim o'n besh qoladi ana endi xning o'rniga minus cheksizlikni qo'yamiz ya'ni moduli juda juda katta bo'lgan manfiy sonni qo'yib turib yettiga ko'paytirsak yana mana buning qiymati minus cheksizlikka intiladi uni 15 beshga bo'lganimizda funksiyaning qiymati minus cheksizlikka intilaveradi keyingi misolni ko'ramiz qu x mana funksiya berilgan qu x teng olti kning beshinchi darajasi minus 2 taqsim 3x kvadrat plus plyus kning to'qqizinchi darajasi mana shu yerda ning gorizontal asimptotasini toping deyilibdi gorizontal asimptota bu nima x ning qiymati mana bu funksiyadagi x larning qiymati umumiy holatda musbat yoki manfiy cheksizlikka intilganida quning ega bo'ladigan yoki quning qiymati intiladigan qiymatga asimptota deyiladi soddaroq qilib aytamiz buni tushunishga osonroq bo'lishi uchun boshqa so'z bilan ifodalayman buni ya'ni bizga tushunarliroq bo'lishi uchungina shunday qilyapman aslida adabiyotlarda unday deyilmaydi asimptota bu hozir bizda chegara degan ma'noni ham bildiradi deylik x va y o'qlarini chizamiz asimptota nimaligini tasavvur qilishimiz uchun mana koordinata o'qlari x o'qi mana bu y o'qi va deylik misol tariqasida mana bu yerdan ygr barobar ikki gorizontal chizig'ini olamiz uning shakli mana bunday bo'ladi endi asimptota nimaligini tasavvur qilish uchun bir funksiyani tasavvur qilamizki uning grafigi deylik tasavvur qiling mana bunday ko'rinishda bo'lyapti mana bunday bo'lib x ning qiymati cheksizlikka intilganida grafik mana bu y barobar ikki chiziqqa yaqinlashib boryapti shunda mana shu y barobar ikki degan chizig'imiz yaqinroq chizamiz ah o'xshamadi deylik mana shunday <laughs> o'xshama <Ok, okşamay. laughs> mana bunday qilamiz demak funksiyamizning qiymati ikkiga intilyapti yoki ya minus cheksizlikni qo'yganimizda ya'ni x ning qiymati manfiy sonlarga edi ya'ni juda juda katta manfiy sonlarni qabul qilayotganida deylik grafik mana bunday ko'rinishda bo'lishi mumkin ya'ni y barobar ikki degan chiziqqa cheksiz yaqinlashadi lekin uni kesib o'tmaydi mana bu yerni o'chirib qo'yaman bu xatolik mana bunday bo'ladi demak bu yerda y barobar ikki degan chizig'imiz mana bu funksiyaning asimptotasi hisoblanadi asimptota nafaqat gorizontal bo'ladi balki asimptota vertikal ham bo'lishi mumkin deylik mana bunday o'qlarni chizamiz ii barobar bu bir o'qimiz koordinata o'qlarining birinchisi bo'lsin mana bu ikkinchisi bo'lsin va funksiyamizning grafigi quyidagicha bo'lishi ham mumkin nafaqat gorizontal asimptotaga balki vertikal asimptotaga ham ega bo'lishi mumkin ya'ni vertikal chegaraga ham ega bo'lishi mumkin hozir bu yerda gorizontal asimptota haqida gapirayotgan edik shuning uchun mana bu ikkita giperbolik funksiya grafigi uchun ham funksiyaning asimptotasi barobar ga teng gorizontal asimptotasi endi biz nima qilamiz yana avvalgi misolda ko'rganimizdek surat va mahrajni yoki surat va mahrajdagi har bir hadni mahrajdagi eng katta darajali hadga bo'lib chiqamiz mahrajdagi eng katta darajali hat bu ning 9 darajasi shundan quyidagi ifodaga ega bo'lamiz Qx teng bo'ladi bizda mana umumiy katta kasr chizig'i 6x ning 5-darajasini x ning 5 darajasini x ning 9 darajasiga bo'lsak 6 taqsim ning 4 darajasi hosil bo'ladi minus 2 ni x ning 9 darajasiga bo'lamiz hech narsa qisqarmaydi bu yerda 2 taqsim iks ning 9 darajasi uch k kvadratni iksning to'qqizinchi darajasiga bo'lamiz 3 taqsim x iksning yettinchi darajasiga teng va plyus iksning to'qqizinchi darajasini o'ziga bo'lsak 1 hosil bo'ladi ana endi x ning qiymati deylik mana plus cheksizlikka qarab intilayotgan bo'lsin shunda mana bu q x ning qiymati qanday bo'ladi ya'ni gorizontal asimtotasi qanday bo'ladi x ning o'rniga mana bu yerga juda juda katta sonlarni qo'yganimizda ya'ni plyus cheksizlikka qarab ketadigan oltini judayam katta songa bo'lsak undan tashqari uning to'rtinchi darajasi ham bor judayam katta son oltini juda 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 katta sonlarga bo'lsak uning qiymati nol bo'ladi xuddi shunday ikkini ham juda juda katta sonlarga bo'lsak u xoh manfiy xoh musbat bo'lsin haddan tashqari katta son cheksizlik haqida gap ketyapti bu bo'linmaning qiymati ham nolga teng bo'ladi yoki nolga intiladi ko'rinib turibdi suratda 0 minus nol hosil bo'ldi demak suratdagi ifodaning qiymati 0 bo'lar ekan mayli mahrajdagi mana bularning ham qiymatlarini aniqlab qo'yamiz 3 ni juda juda katta songa bo'lamiz ya'ni cheksiz katta songa bo'lamiz u xoh musbat xoh manfiy bo'lsin uning ham qiymati baribir 0 ga intiladi va faqatgina 1 qoladi shunda bizda 0 taqsim barobar 0 ifoda hosil bo'ladi aslida bu yerda 0 chiqadi demaymiz balki mana bunday yozsak to'g'riroq bo'ladi Q ning qiymati 0 ga intiladi shunda funksiyaning asimptotasi gorizontal asimptotasi y barobar 0 ga teng ekan keyingi misol bilan tanishamiz fx barobar 3x ning 4 darajasi -7x kvadrat minus bir taqsim x ning 4 darajasi minus 2x ning kubi plus 3. x ning qiymati minus cheksizlikka intilganida fx ning limitini toping ya'ni x larning o'rniga minus cheksizlikka qarab ketadigan sonlar qo'yilganida funksiyaning qiymati qanday bo'ladi yoki funksiya qanday qiymatga intiladi ana shuni topishimiz kerak mana bu yerga yana adashib ketmasligimiz uchun qavs qo'yib qo'yaman bu x minus cheksizlik degani emas buni to'g'ri tushuning bu x manfiy cheksizlikka intilganida de degani buni ham ishlashni ikki xil usuli bor birinchisi surat va mahrajni mahrajdagi ifodadagi eng katta darajali hadga bo'lib chiqamiz ya'ni mahrajda hozir eng katta darajali had bu x ning to'rtinchi darajasi shunda uch ik to'rtinchi darajani x 4 ga bo'lganimizda 3 hosil bo'ladi minus mana bu kasr chizig'ini chizib olaman 7x kvadratni x ning ksning to'rtinchisiga bo'lsak 7 taqsim ning kvadrat hosil bo'ladi minus 1 taqsim iksning to'rtinchi darajasi chunki bu yerda qisqaradigan narsa yo'q mahrajga o'tamiz x iksning to'rtinchi darajasini x iksning to'rtinchi darajasiga bo'lsak 1 hosil bo'ladi minus 2x kubni x ning 4 to'rtinchisiga bo'lamiz 2 taqsim ik hosil bo'ladi va chiroyliroq yozamiz mana x va 3 plyus uchni ksning to'rtinchi darajasiga bo'lamiz ana endi x kslarning o'rniga manfiy cheksizlikni qo'yganimizda mana bularning qiymatlarining barchasi nolga intiladi mana bunday qilamiz hozir bundayroq tushurib olib x ning o'rniga juda juda katta sonlarni qo'yamiz bu yerga ham bu yerga ham mana bunga ham e'tibor bering bularda juft daraja bor demak musbat cheksizlik hosil bo'lib ketadi biror sonni cheksizlikka bo'lganimizda baribir nolga intiladigan son hosil bo'ladi demak mana bular nol ikkini endi musbat cheksizlikkami manfiy cheksizlikkami bo'lsak ham baribir nolga intiladigan son chiqadi natijada surat va mahrajda faqatgina uch taqsim bir qoldi bu degani x ning o'rniga to'g'rirog'i x larning o'rniga minus cheksizlikka intiladigan sonlarni qo'yib borganimizda funksiyamizning qiymati ya'ni fx ning qiymati limiti 3 ga intilar ekan boshqa bir usulini ko'ramiz birinchi misolda ko'rib o'tdik juda katta x lar uchun keling shuni yozaman avval juda katta qiymatdagi kattani qo'shtirnoqqa qolib qo'yaman juda katta qiymatdagi qiymat dagi dgdagi xlar uchun bizning funksiyamiz quyidagi ko'rinishga keladi fx taqriban teng surat va mahrajdagi eng katta darajadagi hadlarning o'zini yozishimiz yetarli bo'ladi limitini topayotganimizda chunki x ixning to'rtinchi darajasining oldida mana bu x kvadratlar qo'shtirnoq ichida ip esha olmay qoladi qiymat jihatdan ya'ni x ikning to'rtinchi darajalari juda judayam katta qiymatlarga ega bo'lib ketadi x kvadrat va x kublarni ortda qoldirib ketadi shuning uchun mana bu ikkitasining o'zi yetarli ana endi x kning to'rtinchi darajalari qisqarib ketsa uch bundan kelib chiqadiki x ning juda juda katta qiymatlarida ya'ni x ning qiymati cheksizlikka xususan minus cheksizlikka intilsin mana baribir funksiyaning limiti 3 ga intiladi yoki funksiyaning qiymati 3 ga intiladi limiti 3 ga teng deymiz